Orzular royobi yo'lidagi yana bir obod manzillar sari qadam. Xorazm viloyati markazdan qariyb 250 kilometr masofada joylashgan Tuproq qal'a. Davlatimiz rahbarining qarori asosida tuman maqomini olgan 1000 yillik tarixga ega bu maskan endi 1000 yillarga dovrug'li bo'ladi. Hududda 6 ta tarixiy obyektlar joylashganligi bois tumanning sayyohlik imkoniyati ham yuqori. Endilikda mahalliy aholining hayotida yangi sahifa ochilib, turmushi yanada farovonlashadigan bo'ldi. Tuzilgan maxsus ishchi guruhning o'rganishlari natijasi hamda Tuproq qal'aning bugungi ko'rinishi navbatdagi lavhamizda. Tuproq qal'a Xorazmning kunchiqar tomonida joylashgan, tarixi 1000 yilliklarga borib taqaladigan shahar. Viloyat markazidan qariyb 250 km masofada joylashgan massiv shu paytgacha Xazorasp tumaniga tegishli edi. Tuman markazidan esa 150 km uzoqlikda. Endi shu yerda yashaydigan aholining ahvolini tasavvur qilavering. Tuproq qal'aga tuman maqomini berish ularning ko'p yillik orzusi bo'lib kelayotgani bor gap. Nihoyat bu orzular ro'yobini topdi. Davlatimiz rahbari joriy yilning 12-13 mart kunlari Xorazm viloyatiga tashrif chog'ida Tuproq qal'ani alohida tumanga aylantirish taklifini berdi. Hudud ahlining yillar bo'yi kutgan istagi ijobat bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020 yil 11 aprel kuni imzolagan Xorazm viloyati tarkibida Tuproq qal'a tumanini tashkil etish bilan bog'liq tashkiliy masalalarni hal etish chora tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan hudud ahli hayotida yangi sahifa ochilib, Tuproq qal'a tumani tashkil etildi. Xalq deputatlari Tuproq qal'a tumani kengashining navbatdan tashqari 1-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Unda tashkiliy masala ko'rildi. 2018 yil 1 dekabrdan Gurlan tumani hokimi lavozimida faoliyat yuritib kelayotgan Salayev Alisher Ro'zmetovich Tuproq qal'a tumani hokimi vazifasini bajaruvchi etib tayinlandi. 22 yillik orzularimiz edi. Muhtaram prezidentimiz xalqın fikrini, xalqın yaşat turmuş tarzını mana o'rganib turib, mana shu Xorazm viloyatida yangi tuman, Tuproq qal'a tumani tashkil etib berdilar. Avvalan bugün ben bütün Tuproq qal'aliklar nomidan mana shu muhtaram prezidentimize katta minnatdorchilik bildiraman. Biz ko'p vaqt mana shunday bizning bordi keldilarimiz ortasida xalqning muammolari yechilmay qolganligi mana shu hududimizdagi ko'pgina korxona tashkilotlar mana shu yo'q olib ketishi, ta'mir talab, yo'llar ta'mir talab bo'lishi, hamma muammolar mana shu maqom bo'lmaganligi sababli bo'lgan ishlarning natijasi deyman. Tuman hokimi qo'ydik. O'ylaymiz birgalikda mana shu barcha tuman faollari, deputatlar, mana shu Tuproq qal'adagi barcha insonlar jipslashib bir mush bo'lib, og'zi birchilikda shuni rivojlantiramiz. Kelajakda Tuproq qal'a tumani yetik tumanlardan sanoat, qishloq xo'jalik rivojlangan tumanlar qatorina kiradi degan niyatdaman. Tumanda 10.564 ta xonadonlarda 54.248 nafar aholi yashaydi. Hududning kattaligi inobatga olinib, aholiga qulaylik yaratish maqsadida tumanning 2 ta markazi tashkil etilishi belgilandi. Pitnakdan keyingi markaz Tuproq qal'a massivigacha biroz masofa yurasiz. Nihoyat bepoyon sahro bag'ridagi olis yo'llar yurtdoshlarimiz yashaydigan manzillarga olib boradi. Men Tuproq qal'a maskani tashkil qilingan yili birinchilardan bo'lib 1985 yilda shu yerga ko'chib kelganman. Ko'p yillar davomida viloyat rahbarlari hattoki Tuproq qal'a maskanini ahvolini ko'rishga, bu yerdagi shu ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishlarni ko'rishga kelmagan vaqtlari ham bo'lgan. Biz qanchalik afsuslanib, achchiqlanib uzoqda ekanligimizni mana shunday holat ekanligidan ko'p afsus chekkan paytlarimiz bo'lgan. Xuddi o'zimizni viloyatning ichida bir o'gay maskan hisobida, o'gay massiv hisobida his qilgan paytlarimiz ham bo'lgan. Shu prezidentimizning sharofati bilan biz orzu qilgan niyatlar amalga oshdi, yangi tuman tashkil topdi. Uzoqda bo'lgandan keyin bozor muammosi, xalqning to'lovlar muammosi, Urganchga borib kelish uchun ertalabki soat 4'te avtobusga minilsa saat 11'de varladı. İşini bitkazıp saat 1'de kaçsa keçkurun saat 7'de kaçıp gelinedi. Bir adamın bir günlük vakti mana şu bitta tölev için keteredi. Özümüz ne? Tumanimizda hamma sohalar bo'ladi. Ana shunisiga biz quvonamiz. Tuman sanoat ishlab chiqarish sohasida ham peshqadam bo'lishi lozim. Shu maqsadda qiymati 1 trillion so'mdan ko'p bo'lgan 68 ta loyihalarni amalga oshirish rejalashtirilgan. Shu bilan birga uzoq hududimiz hisoblangan Tuproq qal'a massivida 3000 boshdan iborat dastlab
çarva kompleksi, 300 bin başka yakın perendecilik kompleksi, 300 hektar zamanevi ishxona, 300 hektar ko'lda intensiv baliq yetishtirish rejalashtirib oldi. Hozir ham davom qilyapti, yana yangi loyihalar shakllantirish ustida ish bilan ishlab turibmiz. Buni asosiy sababi muhtaram prezidentimiz tomonidan Tuproqqal'a tumaniga, Hazaras Sezga, ya'ni erkin iqtisodiy zonaga berilgan imtiyozlarni tatbiq qilinishi katta imkoniyatlar yaratmoqda. Hudud Amudaryo bo'yidagi 192 ming gektar yerni o'zlashtirish hisobiga qishloq xo'jaligini rivojlantirishga ham imkoniyat beradi. Bu yastanib yotgan kengliklarda hademay yangi korxonalar, bog'roqlar, ekin yerlarida oziq-ovqat mahsulotlari yetishtirishga kirishiladi. Xorazm viloyatida yangi tashkil topgan Tuproqqal'a tumanida O'z sanoat qurilish bank Xorazm filiali tomonidan parrandachilikni rivojlantirish maqsadida 2 million AQSh dollari miqdoridagi loyihalarni moliyalashtirish rejalashtiryapmiz. Bugungi kunda 4 ta yirik loyihani ko'rib chiqib, buni tarmoq jadvallarini ishlab chiqdik. Jami 300 ming bosh parrandachilikka mo'ljallangan. Ushbu loyihalarni biz 2020-2021 yillarda ishga tushirishni o'z oldimizga maqsad qo'ydik. E'tirof etish kerak, o'ziga xos tabiati bilan ajralib turadigan hududda 6 ta tarixiy obyektlar joylashgan. Bu tumanning sayyohlik imkoniyati ham yuqori degani. Tuproqqal'ani 3000 yillik tarixi bor edi. Mana shu 3000 yillik tarixni bizga muhtaram prezidentimiz qaytarib berdilar. Tuproqqal'adagi 6 ta mashhur arxeologik yodgorlik buning isbotidir. Uch o'choq, Sartarosh, Karvonsaroy, Xumbustepa degan mana shu arxeologik yodgorliklar bir paytlari dunyoni larzaga solgan o'sha Xorazm sivilizatsiyasiga oid tarixni o'zini boshidan kechirgan. Mana shu arxeologik yodgorliklar bugun yana bir bora ikkinchi umrini yashashiga, hayot baxsh etilishiga men ishonaman. Bundan tashqari tuman hududida obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida ishlarni tashkil etish, tomorqa yerlardan samarali foydalanish va qishloq xo'jaligi ekinlarini to'g'ri joylashtirish kabi bir nechta reja loyihalari amalga oshiriladi. Tumanda 4 ta maktabgacha ta'lim tashkiloti, 7 ta oilaviy va 1 ta davlat xususiy sherikchiligi asosida bog'cha yangidan bunyod etiladi. Mavjudlari ta'mirlanadi. Tuman markazi hisoblangan Pitnak shaharchasidagi mavjud ko'p qavatli uylarda ham yillar davomidagi e'tiborsizlik natijasida talay muammolar yig'ilib qolgan. Suv quvurlari, kanalizatsiya tizimi, uy-joylarning tom qismlari, yertolalardagi ahvolni ko'rib, odamlarning dardini his qildik. Eng chekka hududda yashaganimiz uchun, hudud bo'lganimiz uchun shu paytgacha e'tibordan chetda qoluvdik. Endi nasib bo'lsa, Xudo xolasa, prezidentimiz e'tiborini ochdi. Katta rahmatlar aytamiz. Nasib bo'lsa, umidimiz katta endi. E'tiborlisi, bugundan ishlar ko'lami kengayib, aholining yashash sharoitlarini yaxshilashga kirishildi. Hurmatli prezidentimizning sharofatlari bilan tashriflaridan keyingina tumanimiz ayrim bo'lib, o'zimizning byudjetimiz ayrim bo'lib, ishlari boshlanardikina bank kreditlari ajratilishi dasturga kirgizildi. Bu o'zgarishlar mana ko'rib turganingizdek, yo'llarimiz, tungi yoritgichlarimiz, joylarimizning usti hammasi shifer bilan yopiladi. Kanalizatsiya tizimimiz, ichimlik suv tizimimiz 80-yil yilda oldingi qurilgan quvurlar. Bu quvurlarni almashtirish uchun hozir davlat dasturiga kiritilgan Pitnak shahri shu yil yakunina bormayin durup, yil oxirina bormayin, Xudo xolasa, hammasi qilinadi. Allaqachon ishlari boshlab yuborganmiz, izini davom qildiramiz. Xullas, ko'z o'ngimizda yana bir obod manzil barpo bo'lishiga oz fursatlar qoldi. Asosiysi bu obodlik. Ko'p yillardan buyon e'tiborga muhtoj bo'lib kelgan odamlarning dardu tashvishlarini aritadi. Hali ijodiy guruhimiz bilan bu manzillarga bir necha marotaba kelamiz. Sizni albatta yangilanishlardan, o'zgarishlardan boxabar qilib boramiz.